Jonli Sirxon nomidan kelsangiz 15% gacha chegirma ham qilib berishadi. Surxondaryoliklar uchun ajoyib yangilik. Hozir men sizlarga 1000 turdan ortiq tibbiy xizmatlarni aynan bir joyning o'zida amalga oshiradigan tibbiyot maskanini ko'rsataman. Sizdan esa bitta like. Demak, boshladik. Tisu Med Hub zamonaviy, qulay va ishonchli tibbiyot markazi aynan siz uchun. Bu yerga kirganingiz zahoti sizni xushmuomala xodimlar va yoqimli muhit kutib oladi. Klinikaning har bir bo'limi Yevropa standartlariga mos ravishda jihozlangan. Mutaxassislar bo'limida urolog, androlog, ginekolog, travmatolog, nevropatolog, bolalar nevrologi, kardiolog, lor, pediatr, endokrinolog, dermatolog, qisqasi, sizga kerak bo'ladigan barcha mutaxassislar bir joyda. Yana bir yangilik: Tisu Med Hub klinikasida har juma kuni mutaxassislar ko'rigi mutlaqo bepul. Haftaning qolgan kunlari esa Jonli Surxon nomidan kelsangiz 15% gacha chegirma ham qilib berishadi. Diagnostika bo'limida esa zamonaviy apparatlar mavjud bo'lib, barchasi yuqori aniqlikda, professional darajada amalga oshiriladi. Qolaversa, laboratoriyada barcha turdagi tahlillar tez, aniq va ishonchli natijalar bilan. Statsionar bo'limda bemorlar uchun uch mahal to'liq ovqat, kerakli muolajalar, zamonaviy sharoitlar va malakali parvarish taqdim etiladi. Barcha jarrohlik amaliyotlari zamonaviy uskunalardan, jumladan lazer yo'li bilan tig'siz texnologiyalar orqali bajariladi. To'liq jihozlangan reanimatsiya bo'limi ham mavjud. Tesumed Hub bu shunchaki klinika emas, bu sifat, qulaylik va ishonch jam bo'lgan manzil. Manzil: Termiz shahar, Bog'ishamol mahallasi, Farovon 1 dahasi, mo'ljal Yashil dunyo TISU tibbiyot fakulteti ro'parasida. Murojaat uchun telefon: 55 452 22 22.